Agar doimo ichib keluvchi, ya'ni aroqxo'r ota o'z ayolini, ya'ni onani urib so'ksa, bu holda farzand o'z onasini jabr zulmdan qutqarishi uchun otasiga qo'l ko'tarishi mumkinmi? Yoki bu o'rinda farzand himoyasi qanday bo'ladi? Albatta, bunday holatlarda nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Onani himoyasiga o'tsa yaxshi bo'ladi, lekin otasiga qarshi kuch ishlatmasdan va uni, masalan, juda ortiq darajada xafa bo'ladigan darajada harakatlarni qilmasdan onasini himoya qilsa bo'ladi. Albatta, aroq ichgan odam bu gunohkor odam, aroq ichgan odam noto'g'ri ish qilgan odam, lekin nima bo'lsa ham otalik e'tiborini olish kerak. Otamni hurmatini qilaman deb onasini katta yeb turganida himoyasi qoldirish ham durust bo'lmaydi, chunki onaning ham u farzandda haqqi bor. Alloh taolo bunday holatlardan hammani o'zi asrasin. Jamiyatimizda bunday holatlar bo'lishini mutlaqo oldini olgan bo'lsin.